Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir siz Itkum kanalini kuzatib bormoqdasiz. Barchangizga sog'lik salomatlik tilagan holda o'z ishimizni boshladik. Hozir biz sizlarga barchamiz kutayotgan xush xabarni yetkazmoqchiman. Mana o'zbekistonlik shaxslar, ya'ni fuqaro Rossiya davlatida ishlab yurgan o'zbek fuqarolari u yerda har oy patent olib yurishar edi. Bu narsa bekor qilinmoqda. Hozirda shunga yangi qaror chiqarildi. Hali bu tasdiqlangancha yo'q. Endi biz ham Yevrosoyuzga o'tadigan bo'lsak, o'zimizning MDH davlatlari, ya'ni Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston shu kabi davlatlarga o'xshab har 3 oyda registratsiyadan o'tib yuramiz. Endi esa Rossiyada ishlayotgan fuqarolar har oy 5000 rubldan patentga to'lab o'zlarini qiynashmaydi. Agar bu qonun kuchga kirsa, har 3 oyda registratsiyadan o'tib, mazza qilib ishlab yashashlari mumkin. Agarda siz shu qonunning chiqishini xohlasangiz, o'z fikringizni kommentariy qilib qoldirishingiz mumkin. Batafsil ma'lumotni video shaklida ko'rishingiz mumkin. Marhamat, videoni boshladik. Yaponiyadagi Amerika tipaliklariga o'xshovchi ko'prik tarmoqlarda keng muhokamaga sabab bo'ldi. Qozog'istonda O'zbekiston fuqarolari yo'l transport hodisasiga uchradi. Janubiy Koreyadagi o'zbek mahallasida saylov. Ular yangi deputatlardan nima kutmoqda? Toshkentga Formula 1 avtomobili olib kelindi. Mehnat vaziri: O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilsa, migrantlarning patent to'lovi bekor bo'lishini ma'lum qildi. O'zbekistonda dollar kursi pasaydi. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. Mehnat vaziri: O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilsa, migrantlarning patent to'lovi bekor bo'lishini ma'lum qildi. Senatning 25-yalpi majlisi arafasida Fan ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasida o'tkazilgan yig'ilishda senatorlar O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilgan taqdirda mehnat migrantlarining Rossiya Federatsiyasi hududida mehnat qilgani uchun undiriladigan patent to'lovining bekor bo'lish yo bo'lmasligi bilan qiziqishdi. Qo'mita yig'ilishida xalqaro mehnat tashkilotining ish bilan ta'minlash sohasidagi siyosat to'g'risidagi konvensiyasi ijro etilishi yuzasidan axborot bergan Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri Nozim Husanov: O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilgan taqdirda patent to'lovi bekor bo'lishini ma'lum qildi. O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilgandan keyin patent to'lovi bekor bo'ladi. Ittifoqqa a'zo davlatlarning fuqarolari teng huquqli bo'lib qoladi, dedi Nozim Husanov. Avvalroq senator Odiljon Iminov: O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lsa, o'zbekistonlik migrantlar hayoti qulaylashishi, mehnat muhojirlarga bo'lgan munosabatda ijobiy o'zgarishlar paydo bo'lishini aytgan edi. Ayrim ekspertlar Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirish uchun migrantlar bahona bo'layotganini ta'kidlaydi. Tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Ilhom Ne'matov: O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi masalalarida birinchi navbatda milliy manfaatlarga tayanishni ma'lum qilgan edi. Yaponiyadagi Amerika tipaliklariga o'xshovchi ko'prik tarmoqlarda keng muhokamaga sabab bo'ldi. Yaponiyadagi Ishikawa-Xase ko'prigi ko'plab ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining hayratiga sabab bo'ldi. Matsui va Sakaminato shaharlarini bog'lab turuvchi ushbu ko'prikning uzunligi 1.7 kilometrni, eni esa 11.3 metrni tashkil etadi. Mazkur ko'prik 1997-2004 yillarda qurilgan bo'lib, harakatning cheklanishiga olib kelgan shu joydagi ko'tarma ko'prik o'rnini egallagan. Nakumo ko'li ustiga qurilgan yoysimon ko'prik Yaponiyadagi eng katta ko'prik hisoblanadi. Ko'prik internet tarmoqlarida o'zining noodatiy tasvir bilan mashhurlikka erishgan. Uzoqdan teleobyektiv orqali tasvirga olinganida, u keskin qiyalikka egadek ko'rinadi.
Aslini olganda Simani tomonidan egilish burchagi 6.1% ga, Tottori tomonidan esa 5.1% ga teng. Qozog'istonda O'zbekiston fuqarolari yo'l transport hodisasiga uchradi. O'zbekistonning Qozog'istondagi elchixonasi ma'lumotiga ko'ra 2019-yil 13-dekabr kuni ertalab soat 9:30lar atrofida Qarag'anda viloyatidagi Qarag'anda-Balxash avtomobil yo'lda qarama-qarshi to'qnashuv natijasida O'zbekiston fuqarosi I.I. halok bo'ldi. A.Y. va K.A. va H.A. jarohatlanib kasalxonaga yotqizilgan, ularning barchasi Qozog'iston hududiga Rossiyadan kirishgan. Tashqi ishlar vazirligi xabarida aytilishicha, ushbu fakt bo'yicha Qarag'anda viloyati yo'l politsiyasi tergov olib bormoqda. Elchixonaning konsullik bo'limi vaziyatni nazoratga olgan va Qarag'anda viloyatining tergov organlari va tibbiy muassasalar bilan aloqada bo'lib turibdi. O'zbekistonda dollar kursi pasaydi. Markaziy bank 17-dekabrdan valyutalarning so'mga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollar kursi o'tgan haftaga nisbatan 5 so'mga arzonlashib, 9532 so'mni tashkil qildi. Yevro 53 so'mga ko'tarilib, 10599 so'mni tashkil qildi. Toshkentga Formula 1 avtomobili olib kelindi. 15-dekabr kuni poytaxt Toshkent markazida Formula 1 musobaqasi avtomobili payqaldi. Qalampiroz evakuatorga ortib olib ketilayotgan qizil rangdagi poyga avtomobilni tasvirga oldi. Avtomobil O'zbekistonga nima maqsadda olib kelingani hozircha ma'lum emas, balki Toshkentda Formula 1 poygasi tashkil etilar. Janubiy Koreyadagi o'zbek mahallasida saylov, ular yangi deputatlardan nima kutmoqda? 12-dekabrdan boshlab vakillik organlari deputatligiga saylovlarda muddatdan oldin ovoz berish jarayonlari nafaqat O'zbekiston, balki xorijda ham davom etmoqda. 15-dekabr kuni Janubiy Koreyaning Tegu, Ansan va Kimi shaharlarida sayyor saylovlar tashkil etildi. Kunuzning Janubiy Koreyadagi muxbiri Eldor Vohidov Kimi shahridagi 55-chi saylov uchastkasida bo'lib, jarayonni kuzatish bilan birga shu shahardagi o'zbek mahalla hayoti bilan ham tanishdi. Shuningdek, muxbirimiz saylovchilarning yangi saylanadigan deputatlardan qanday tashabbuslar kutayotgani bilan qiziqdi. Matiz mashinasini Koreyada $400 sotib olsa bo'ladi. O'zbekistonda esa buning uchun $3000 kerak. Lekin oylik maosh o'rtasida tafovut katta. Mahsulotlar narxi oshishiga mutanosib ravishda oylik maoshni ham ko'tarish kerak deb o'ylayman, deydi saylovchilardan biri. Ta'lim sohasida Koreya ancha ildamlab ketganligi sir emas. Akademik jamiyat bu yurtlarda yaxshi rivojlangan. Bo'lajak deputatlarga taklif sifatida shuni aytmoqchimanki, O'zbekistonda ilm ahlini qo'llab-quvvatlashga aloqada e'tibor qaratish va ta'lim muassasalarining o'zaro raqobatini kuchaytirishga oid qonun loyihalarini ishlab chiqish foydali bo'lgan bo'lar edi, deydi ovoz berish uchun kelgan boshqa bir fuqaro. Ko'chma saylov uchastkalarining tashkil etilishi Koreya Respublikasining janubiy hududlarida istiqomat qilayotgan O'zbekiston fuqarolari tomonidan ijobiy baholandi. 250 ga yaqin saylovchi o'z huquqidan foydalanib ovoz bergan bo'lsa, saylov jarayoniga beparvo munosabatda bo'lib, unda qatnashmagan vatandoshlar ham uchrab turdi. Ushbu mamlakatda tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan o'zbeklar tomonidan saylovchilarga ehson oshlari tarqatildi.